Demek karela. Past continuous, present continuous ki oxşa, yani devamlılık manasını bildirir. Fakat otken zamanda demedir devamlı bu türgenliğini gösterir. Yaşla beş dolasılı, takosla dolasılı, çoğun dolasılı. Yani past continuous'ta kaysıdır otken zamanda aynı bir damda bizi demedir devamlı türgenliğini zaman gösterir için demek bizi past continuous'ta işletemiz. Delik. Mesela keçe saat turda kecha soat 4 da nima qotgan ekan bu yerda? Suzayotgan ekan. Hozir now nima qotdi? Televizor ko'ryapti. Televizor ko'rdi. It's 6 o'clock now. Demak, hozir soat 6, ya'ni it is bilan keldi hozirgi present simple holatni ko'rsatamiz, to'g'rimi? Endi Paul is at home. Paul, ya'ni bu Paul u uyda. Paul is at home. He is watching television. Qaysi zamon? He is watching television. Present hozirgi emas. Hozirgi presently ko'p. Present continuous. Yes, present continuous. Ya'ni ayni damda u televizor ko'ryapti. At 4 o'clock he wasn't at home. Ya'ni soat 4 da u uyda emas edi. Wasn't. To'g'rimi? Was o'tgan. He was at the sport club. Sport klubida. Sport klubida edi. Ya'ni u sport klubida holatini emas, joylashgan joyini ko'rsatyapti. O'shaning uchun was bilan ishlatyapmiz. Endi he was swimming in the pool. Soat 4 da u nima qotgan bo'lgan ekan? Was swimming. Suzayotgan bo'lgan. Ya'ni eslasanglar, biz present continuous da he is swimming derdik. Endi past continuous da faqat biz is ni was bilan aylantirib qo'yamiz. He was swimming in the pool. Ya'ni u suzayotgan edi. Nechida? Soat 4 da. He wasn't watching television. U televizor tomosha qilayotgan emas edi. U televizor ko'rayotgan emas edi. Past continuousni eslab qolishingiz kerak bo'lgan ayrim joylari bor. Past continuousda ikkita narsa kesishish kerak. Nima degani? Ya'ni sizlar o'tgan zamonda nimadir davomiy qilayotganligingizni ko'rsatishingiz uchun yo' vaqtini ko'rsatasizlar. Aynan shu vaqtda nima bo'layotganini yoki masalan, shu narsa bo'layotgan paytda boshqa bir narsa sodir bo'lganligini ko'rsatasizlar. Tushundinglar? Agar ikkita narsa kesishmasa, sizlar past continuousda gapni gapirsanglar, ma'no chiqmay qoladi. Masalan, Bob soat 4 da cho'mildi desak ham bo'ladi. To'g'rimi? Bob bizaga uni ma'nosi, ya'ni ma'no jihatdan u cho'milganligi emas, cho'milayotganligi emas, cho'milganligi anaqa qiziq. Bizni Bob soat 4 da cho'mildi deb qo'ysak ham bo'ladi. Yoki u cho'milishga bordi desak ham bo'ladi. Lekin bizda hozirgi ayni damdagi continuous, past continuous asosiy maqsadi u o'sha imminent o'sha paytda, pastda nima ish qilayotganligini, davomiylik qilayotganligini ko'rsatish uchun bizga kerak. Tushundinglar? Ya'ni masalan, kecha sen kelganingda men uxlayotgan edim. Ya'ni men uxladim deb ayta olmaysizlar. To'g'rimi? Men kelganingda uxlayotgan edim. Nima qotgandim? Davomiy nimadir qotgan. Ya'ni biz gapni tutish harakat qilib ko'ramiz sizlar bilan. Kecha sen kelganingda. Birinchi continuous bilan boshlaymiz bo'pti. Men uxlayotgan edim. Qanaqa aytamiz? I was. Hamma narsa xavf emas. I was sleeping. When you came. Qaraylar, mana ikkita zamon. Buning siz qaysi zamon? I was sleeping. Bu qaysi zamon? Past continuous. Bu zamon past continuous. Past continuous. Bunisichi? Virguldan keyin. Bunisi past simple. Past simple. When you came. You came. Ya'ni when olib tashlaymiz, when ga ahamiyat bermaymiz. Yes. Xo'p. Dars o'tyapman. Chiqaman o'zim. I was sleeping when you came. Men uxlayotgan edim sening kelganingda. I was sleeping when you came. Tushundinglar? Past continuous, past simple. Ya'ni ikkita zamon kesishdi. Nima kelganingda men uxlayotgan edim. Endi past continuous bilan ham kesishtirsak bo'ladi. Qanaqa holat bo'ladi unda? I was sleeping
While. Yok. Continuous'te. Yok. Coming bilen nasıl? Coming bilen işletse böyle de. Yani sen kitap okuyorken indi. While you were reading. Yani bize bu da past continuous'te was sleeping. I bugün için was'dan geldi. You bugünden ki, you'dan ki ne geldi? Where geldi. Korostam. I was, you were. Ben okuyorken idim, sen kitap okuyorken indi. Yani bu da iki zaman kesiş var. Continuous, yani devamlılık, past continuous, ikinci zamanı kesişmezsiz fayda bulamaydı. Yok ki anlık bitti vakit görsetişimiz gerekiyor. Yani bu da birincisi past continuous, past simple bile kesişti. İkincisi de past continuous ne bile kesişti? Past continuous bile kesişti. Ve üçüncüsü de demek vaktini görsetmemiz. I was sleeping at 9 o'clock mesela, at 9 p.m. Şimdi de I was sleeping at 9 p.m. Understand? Yani bu da past continuous with time. Şimdi de yani bize aynı vaktini görsetkenimiz için past continuous'unu işlettik. Ha, şimdi bana bu da karimizi. Demek saat 3:30'da he started swimming. Started. Kaysa zaman he started? Past simple. Started. Çünkü he started. Swimming bu adı. Demek ki swimming ki adı started'den ki gen. Demek ki? Kaysa formula geçiş şu adı? Mesela ki örgüt geldim. Fiillerine kelişif. Verb. Orkasından verb keledigen bo'lsa, fe'lni orqasidan fe'l. Start bu fe'l mi? Start fe'l mi? Swim fe'l mi? Demek start bilan fe'l ikkalasi fe'l. İkkita fe'l bir-biri bilan kelsa, birinchisidan keyin ikkinchisiga biz qo'shimchasida nima qilamiz? ing qo'shamiz. Shundaylar, ikkinchi holati fe'l bilan ikkinchi fe'l kelsa nima qilamiz? Nima qilinadi? Bu birinchi holat. Fe'l bilan fe'l ikkita yonma-yon kelganda bu birinchi holatda shunaqa ishlatiladi. Ikkinchi holatda nima qilinadi? Fe'l bilan hech qachon yonma-yon prepostoz kelmaydi. To qo'shamiz. Masalan, I want to swim. I want to swimming demaysiz. Tushundinglar? To qo'ygandan keyin ancak koyulmaydı, ancak koyulganda to koyulmaydı. Yo, want o'zi shunaqa fe'llar spiskasi bor, orqasidan faqat to bilan keladiganlar bor. Shunaqa fe'llar spiskasi bor, orqasidan faqat ing keladiganlar bor. Bir xilgi fe'llarda unda o'sha unaqasiga ham kelsanglar bo'ladi, bunaqasiga ham kelsanglar bo'ladi. Shundaylar, masalan, bu yerda orqasida har doim fe'l to bilan keladigan want. Bu yerda biz masalan like ni olishimiz mumkin. Like swimming. I like swimming. Shundaylar. Xuddi boyiga o'xshab biz bu yerda otganimizda mana bu yerda want to bo'ladi. Bu yerda like fe'l ing. Shundaylar. Mana bu yerda he started swimming. U suzishni boshladi. Keyingisi he was swimming. U suzayotgan edi. He was swimming. Shundaylar, mana soat ayni 4da u suzayotgan edi. Keyin soat 4:15 da he finished swimming. Yana past simple gap tuzilyapti, ko'rasizlarmi? Finished bo'ldi. Finished swimming. U suzishni tugatdi. Bu ikkinchisi ingligi, bu continuous emas. Bu gerund. Shundaylar, gerund deyiladi boyiga yozgan narsamizni. Mana mana bu narsa. Gerund. Continuous holat emas, demak gerund holati. Tushundinglar? Savollar bormi hozircha? Xo'p, demak, demak I, he, she, it bilan biz demak was qo'yamiz. We, you, they bilan biz were qo'yamiz. Xuddi o'sha I to be ni ishlatilishi I am, he, she, it present simple. He, she, it is.
Doğru mu? Yani, Tubin işletilişini esleyelim. Ne korku etesilir mi? Etsin sırası kudanın mıdır yengili soru atkendi. Vakıma kılışken, we use a present'te are, past'te where. Gelecekte? Will be. Will be. Will be. Her dönem be. Will ozı, o be to be manasını bildirmeydi. Will her dönem future'da kereti, lakin to be manası da kemiydi. Çünkü ile. In the negative quality de, I wasn't, yok ki was not. I wasn't doing, watching, playing, swimming, living. Şimdi ile. Şimdi savaldı ne bularken? Kuddu şu present continuous'ta bize ne kadar bulsak? Question halatı da bu deyen ne bularken? To be aldığı sakrap çıkıp fail uzunca cahide aynı bilen halatı. Bu da ne kadar ne kadar tartı aladığın cahide yok. Şimdi ile yani present simple'da bize de place'deki esnı ne kadar tartı alardı savaldı? Present simple'de place deb etsek do does do must does tortadi. He she itdagi does bizdan s ni tortayotdi. Esingizdami? Negativ bilan savolda tortayotdi bizga. Ya'ni play o'zini holatda qoladi. Agar doesn't bilan kelsa yoki does savol bilan kelsa. Bu yerda unaqa tortayotadigan ing ketib qoladigan joyi yo'q. Bu yerda har doim turadi ing. Shundaylar hamma holatda pozitivda ham, negativda ham, questionda ham turadi. Okay? Demek, what were you doing at 11 yesterday? Kecha saat 11'de nima qilayotgan eding? Shundaylar, what were you doing at 11 yesterday? Were you working? Nima deyapti? Ishlayotgan bo'ding? What did he say? U nima dedi? Dedi, bu yerda уже did bilan kelyapti savol. Ko'rasizmi? Past simple kelyapti. What did he say? I don't know. I wasn't listening. Eshitmayotgan edim. Bu yerda уже continuous kelyapti. U gapirganda men uni eshitayotgan edim degan ma'noda kelyapti. Shundaylar, ya'ni kesishma, gapni o'zida kesishma yo'q, lekin ma'no jihatdan ma'munga nisbatan kesishdi bu. Shundaylar, u gapirganda men eshitayotgan emas edim. Keyingisi, it was raining, so we didn't go out. Yomg'ir yog'otgan edi, we didn't go out. Mana past continuous bilan nima kesishyapti? Past simple. Shundaylar, past simple kesishyapti. Tashqariga chiqmadik. In 2001, we were living in Canada. Ya'ni 2001 yilda biz Kanada'da yashayotgan edik. Ya'ni bu vaqtinchalik bo'lgan narsa bo'lgani uchun continuous bilan kelyapti. Agar biz 2001 yilda Kanada'da yashadik demoqchi bo'lsak, prosta in 2001 we lived in Canada deb aytamiz. Biz 2001 yilda yashayotgan edik degan ma'noda, ma'no jihatdan o'zbekchada ham mana yashayotgan edik deymiz, to'g'rimi? Davomiy bo'lib kelyapti gapimizda. Xuddi shunaqa davomiy ma'noda kelsa, demak biz continuous bilan ishlatamiz. Demak, spelling qilish live-ga biz ing ni qo'shayotganimizda i o'chib ketardi. Buni esingizda, da? Continuous hol oddiy anaqasi. Run, running, buni ham esingizda, ya'ni consonant, vowel, consonant bir bo'g'inlik. Uchta oxirgi harfi consonant, vowel, consonantga tugaydi. Consonant nima degani edi shunda? Undosh. Qanaqa spell qilaman? Tekshirib qo'y. Consonant. Qanaqa spell qilaman? C O N S O E N Consonant. Qanaqa to'g'ri o'rganinglar. Consonant, consonant bu undosh. Hali sizlar shuni yodlay olmasangiz, bu sizlarga anaqa bo'lib qoladi. Qora dog' bo'lib qoladi. Chunki hozir intermediate, elementarydan bitkizgan, pre-intermediate, intermediate, advanced o'rgandiganlar ham consonant nimaligini bilmaydi yurishi mumkin. Bilsa ham qanaqa spell qilishni bilishmaydi. Sizlar bilib olinglar. Shundaylar har bitta o'tilgan narsani sizlar bilishingiz shart. Only qanaqa edi? Qanaqa spell qilamiz? Vowel. Okay. V-O-W-E-L. Vowel. Unli va undosh. Обязательно bu narsadan eslab qolishingiz kerak. Buni esingizdan chiqarmanglar. Demak, consonant, vowel, consonant. Undosh, unli, undoshga tugagan bir bo'g'inli. Shundaylar, bir bo'g'inli so'zlar, so'z, fe'llarga biz
oxirgi harfini 2 taga o'zgartiramiz. 2 bo'g'inlilarni chiqsa bo'larmidi? To'g'ri. 2 bo'g'inlilarni takasligi mumkin emas deb turinglar. Mumkin joyi ham bor. Agar urg'u ikkinchi bo'g'inga berilsa, ya'ni ударение ikkinchi o'g'il bo'g'inga berilsa qo'shsa bo'ladi. Xo'p, lie lying bo'lib ketadi. Buni appendixi kitob oxirida bor. Demak, am is are present holatda bo'lsa, was were past holatda bo'ladi. Tushundinglar? Davom etamiz. Present, demak I am working bo'lsa, pastda I was working at 10:30 last night. Ko'rasizlarmi, vaqtini ko'rsatib ketyapti bu yerda. Ya'ni prosta tak I was working deb ketsanglar, gap past tense'ga tushmaydi. Tushundinglar? Ya'ni nimaga, qachonligini ko'rsatib ketishingiz kerak. Hozirgi zamonda shart emas ko'rsatishingiz, chunki bu hozirgi zamon. Ayni damda bo'lib turibmiz. Ya'ni etishingiz mumkin, now deyishingiz mumkin, etmasangiz ham bo'ladi. Nowdan boshqa yana ayni damda degan nima degan edi? At the moment, yaxshi. Keyingisi it isn't raining, ya'ni hozir yomg'ir yog'mayapti. Bu yerda it wasn't raining when we went out. Biz tashqariga chiqqanimizda yomg'ir yog'mayotgan edi. Keyin balki yog'ib ketgan bo'lishi mumkin. Tushunarli? Keyin it started raining degan bo'ladi. Tushunarli? What are you doing now? Ayni damda sen nima qilasan? What were you doing at 3 o'clock? Soat 3da nima qilayotgan eding o'tgan zamonda? What were you doing at 3 o'clock? Tushundinglar? Xo'p. Demak, exercise ochinglar past continuous kitobingizdan. Yana 5-chi bo'ldi ekanmi? Na exercise qilinglar. Birinchisidan boshlab qo'yaylik. Yeah, look at the pictures. Aslında qarayın. O'z o'zingiz qilasiz. O'zingiz. Mana nasta. Ko'rmoqda. Ha, bu bilan bilishlarni ham bilmaysiz. Men birinchi kun dars berayotganimda, kim mana bu ishni bilaman. 15 yil avval dars berdim. This is done. Huh? Yes, sir. Huh? Давай. Boss, you're going to do number. Amazing. Amazing. Look at the picture. Rasim, you're going to say, what were these people at 3 o'clock yesterday afternoon? Nima qilishdi ular? Where were they? Qayerda ular edi? And what were they doing? Nima qilishayotgan edi dot. Write two sentences for each picture. Har bitta anaqaga each degan har bir. Tushundinglar? Each. Each degan har bir. Har bir pictureda ikkitadan gap tushishi kerak. Mana birinchisida. Bu rasm boshqacha, bu yerdagi rasmga qaramaydi. Bu oxirgida, bu oxirgi versiyasi kitob qo'shan uchun siladigisi va birinchi chiqqani. Qadimiy tosh davriga chiqqan. Demak, birinchisi at home watch TV qilyapti Rachel. Demak, nima deyapti? Rachel was at home. She was watching TV. Ya'ni u uyda edi. Qaysi zamon, qaysi tense ishlatyapti? She was at home. Rachel was past simple. Past simple-da i keyingisini past continuous-da. Xuddi shunaqa. Ya'ni keyingisida Jack va Kate qayerda edi va ular nima qilishayotgan edi? O'shalarni yozib chiqasiz. Tushundinglar? Was it him?
Mm-hmm.